Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand Davlat tibbiyot instituti gumanitar va ijtimoiy-iqtisodiy fanlar kafedrasi katta o'qituvchisi Mahmudov Sobir Xudoyberdiyevich bo'laman. Bugun biz siz bilan O'zbekiston tarix fanidan ilk o'rta asrlarda o'zbek davlatchiligi, ijtimoiy-siyosiy, iqtisodiy, madaniy hayot deb nomlangan mavzuni ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu gumanitar va ijtimoiy-iqtisodiy fanlar kafedrasi professori Qaffarov Shokir Safarovich bilan birgalikda tayyorlandi. Bugungi mavzumuz rejasi quyidagi savollardan iborat. Birinchi savol: mamlakatimiz hududida ko'chmanchi xalqlar, kidariylar, xiyoniylarning kirib kelishi. Ikkinchi savol: iftarliklar davlati, undagi ijtimoiy, siyosiy, iqtisodiy hamda madaniy hayot, mazdakilar harakati. Uchinchi savol: turkiy qabilalarning birlashuvi, turk xonligining vujudga kelishi, ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy hayot. 4-nji savol: arablar tomonidan O'rta Osiyoning istilo qilinishi, islom dinining yoyilishi, boshqaruv tizimi, xalq g'alayonlari. Miloddan avvalgi 4-5 asrlar O'rta Osiyo, demak, qadimgi tarixi muhim bosqichlardan hisoblanadi. Ulkan Kushonlar davlati ichki va tashqi kurashlar natijasida bir qancha mustaqil davlatlarga bo'linib ketadi. O'rta Osiyoning janubida uning tarkibidan Toxariston va Marv ajralib chiqdi. Ulardan shimolda esa So'g'd alohida bo'lsa, uning sharqiy tomonida Usturshona joylashadi. Usturshonaga tutash hududlarda Farg'ona, O'rta Osiyoning shimoliy hududlarida Choch va Xorazm mulklari mustaqil edi. Bu davrda O'rta Osiyoda bo'lib o'tgan siyosiy jarayonlar ko'p sonli ichki va tashqi urushlar bilan bog'liq hisoblanadi. Ilk o'rta asrlarda yer egaligi munosabatlari, demak, dehqonchilikdagi yutuqlar, ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishlar, ilk dehqonchilik munosabatlari, demak, dehqonchilikdagi yutuqlar, shaharlar sonining ko'payishi, shaharlarning hunarmandchilik, savdo-sotiq va madaniy hayotning markaziga aylanishi, suv tegirmoni, chig'ir va charx baraklarining kashf etilishi, sug'orma dehqonchilik maydonlarining kengayishi, g'allakorlik, polizchilik, paxtachilik va bog'dorchilik maydonlarining kengayishi bilan xarakterlanadi. Ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishlar shaharlarda aholining gavjumlashishi, hunarmandchilikning rivoj topishi, ichki va tashqi savdoning kengayishi, qishloqlar nufuzining oshishiga olib keladi. O'tiroq aholi bilan ko'chmanchi aholi o'rtasida aloqalar rivojlanishi, ko'chmanchi aholining o'tiroq hayotga o'tishining kuchayishi, qo'riq va bo'z yerlarni o'zlashtirishning jadallashtirilishi, sarkorlar obro'-e'tiborining, demak, kuchayishi. Demak, bu davrda dehqon, chokar, koshovoz, kadivars kabi, demak, atamalar paydo bo'ladi. Dehqon bu qishloq hokimi, chokar dehqon qo'riqchisi, koshovoz erkin ziroatchi, kadivars qaram dehqonlarni anglatadi. Ilk o'rta asrlarda O'rta Osiyoda, demak, ilk o'rta asrlar xalqlari hayotida boy dehqonlar yer egaligining shakllanishi va mahalliy hokimliklar hukmronligining boshlanishi bilan tasniflanadi. Tadqiqotlar natijasiga ko'ra, bu davrda mahalliy mulk egaligi, dehqonlarning paydo bo'lishi, ular asosida qishloq hokimliklarining tarkib topish jarayoni jadal kechadi. Feodal munosabatlar shakllanib boradi. Yerga, ishlab chiqarish vositalariga egalik qilish uzil-kesil xususiylashadi. Jamiyat ijtimoiy tarkibi, demak, koshovarzlar, kadivarzlar, badavlat dehqonlar, katta yer egalari, qaram dehqonlar va ijarachi dehqonlardan tarkib topsa, bu davrda aholi zardushtiylik, buddaviylik, qisman moniylik, shamanizm kabi dinlarga e'tiqod qilgan. Xiyoniylar davlati 4-chi asr o'rtalarida o'lkamizga shimoldan ko'chmanchi xiyoniylar hujum boshlaydi. Ularga, demak, podshohsi Gurumbat boshchilik qiladi. Xiyoniylar 353 yilda So'g'dga yurish qiladilar, uni bosib oladi. Shu tariqa O'rta Osiyoda Xiyoniylar davlati tashkil topadi. Hududlari Sirdaryo va Amdaryo oralig'idagi yerlar. Bu davlat, demak, 120 yildan ortiq hukm suradi. Iftaliylar davlati, iftaliylar o'zlarini alxonlar deb atagan. Iftaliylar davlatining asoschisi Iftalon Vaxshunvar hisoblanadi. Iftaliylar Sharqiy Turkiston, O'rta Osiyo, Sharqiy Eron, Shimoliy Hindiston hududlarini yagona davlatga birlashtiradilar.
yirik madeni merkezleri Poykent, Varakşı, Balx şehirleri soblanadı. Yangi'daki şehir kalalar kurulgen, Xorazm'daki Burgut kala, Bozor kala, Toshkent'daki Oqtepa ve başkalar şular cümlesine kiradı. Mazdak hareketi, demek bu hareket dasıp İran'da başlanadı. Bu hareketini şiarı hem de ting bulup, demek tingsizlikke barham biriş gerek degen manada, demek mazdakçılar kozgalan kütaradılar. Bunun devamı sıfatı biz de Buxoro şehirde obroy qo'zg'olonib bo'lib o'tadi. Xo'sh, yuqorida ta'kidlangandek, O'zbekiston xuddi milodiy 4-5 asrdan e'tiboran O'rta Osiyoda yangi yer egaligi munosabatlari qaror topa boshladi. Bu yerda dehqon yerga egalik qilib, jamoa boshlig'i hisoblangan, ma'lum hududdagi jamoaga uyushgan erkin dehqonlar koshovarzlar deb atalgan. Koshovarzlar jamoa boshlig'i dehqonga soliq to'lab turgan. Yer egasi bo'lib olgan harbiy zodagonlar dehqon deb atalgan. Bu dehqon atamasi o'sha davrda qishloq xo'jayini, qishloq hokimi degan ma'nolarni anglatgan. Yozma manbalarda demak bular iftallar, xiftallar, iftalitlar, haytallar kabi turli nomlar bilan atalgan. Bu demak iftalon ba'zi manbalarda vaqshunvardan olingan deb hisoblanadi. Demek bu davlat 5. asrının 20. yıllarından 6. asrının 70. yılları geçe bo'lgan davrda Orta Osiyoda faaliyet ko'rsatgan. Demek iftalitlarda demek Slavlaviy taxt almashinu jarayoni bo'lmaydi. Bunda demek taxt otadan bolaga qolmay shu sulolalardan kim loyiq deb topilsa o'sha taxtga o'tirgan. Demek qabilani eng loyiq insoniga taxt nasib qilgan. 1563-567 yillarda Iftaliylar davlati Turk xonligi hamda İran Sasaniylarning zarbasiga uchragan va tamomila barbod bo'lgan. Demak, Iftaliylar bir necha bor o'sha vaqtda İran Sasaniylari bilan urushlar olib boradi. Mamlakatning savdo-sotiq ishlarida İranning tanga pullari ham bir qatorda Buxoro hududlar tangasi ham ishlatilgan. Xitoy va boshqa davlatlarga iftalitlar davlati demak ip, gazlama, paxta, karboz, qorakul terisi, tulporlar, mevalar va shisha buyumlar demak eksport qiladi, ya'ni chiqaradi. İftalitlar davrida ülkemizde demak madaniy hayot ham birmuncha rivoj topadi, aholi o'rtasida keng tarqalgan So'g'd yozuvi bilan birgalikda Xorazm iftali yozuvlari ham qo'llanilgan. Iftaliylar davri qo'shiqlari va eposlari Firdavsning mashhur Shohnomasida ham o'z ifodasini topgan. Iftaliylarning demak o'zlarini ham yozuvlari bo'lgan. Bu 25 harfdan iborat bo'lib, chapdan o'ngga qarab yozilgan va o'qilgan. Yuqorida ham aytdik, iftaliylarning eng yirik madaniy markazlari bular o'sha Poykent, savdogarlar shahri deb atalgan o'sha davrda. Varaqsha, Balx shaharlari hisoblangan davlatning tepasida demak podshoh turadi. Turk xoqonligi, demak Turk xoqonligi 6. asr o'rtalariga kelib, Oltoy, Yetsu va O'rta Osiyodagi turli qabilalar demak birlashuvi natijasida katta davlat Turk xoqonligi vujudga keladi. 6. asrda Oltoy o'lkasida Jujon xoqonligi hukmronlik qiladi. Demak Ashina urug'iga mansub Tunning o'g'li Bumin demak Turk xoqonligiga asos soldi. Bumin 552 yilda Turk xoqonligiga asos soldi. Uni poytaxti Oltoydagi O'tikan shahri edi. Turk xoqonligi demak sharqqa Xitoyga yurish qilib, Tinch okeangacha yerlarni egallaydi. Xitoy ham har yili o'lpon to'lab turadi Turk xoqonligiga. Turk xoqonligiga oid asosiy demak voqealar nimalardan iborat? Demak bu menda demak bizlarga Turk xoqonligiga asos solgan deb aytdik. Hududlari demak Oltoy, Janubiy Sibir, Yetsu, Markaziy Osiyo, Sharqiy Turkiston, Orol bo'ylari, Amudaryo sohillaridan Kaspiy dengizigacha bo'lgan hududlar Turk xoqonligi tarkibiga kirgan.
568-ci, 569-cı illərdə Türk xanlığı Konstantinopolga imperator Justin II sarayına öz elçilərini yuboradı. Demək, 6-cı əsrin 70-ci illərdə qudratlı Vizantiya və İran ortasındakı kuraşdan faydalanıb bir neçə bar Xitayğa hücum qıladılar. Oqibatda Xitay dövləti Türk xanlığına demək olpon tölab turuşka majbur boladı. 588-ci il Qaraçorun Türk İran'a karşı uruş başlaydı ve yengiladı. Türk xanlığı zayıflaşadı ve 602-ci ilde ikiye bölünüp getirdi. Garbi ve Şarkı Türk xanlığı bölünadı. Bazı hududlar Garbi Türk xanlığı terkibine kirgen. Arab halifeliği hükümranlığı Orta Asya hududları Arapların demek baskını 6-cı asrın ahırı 7-ci asır başlarda yani İslam dininin vücuduna gelişi arafasında Sami kavmiga mansıp Arab kabileleri ortasındaki mevcut ictimai, iqtisodiy ve siyasi taraqqiyot darajasi bir xil emasdi. Yamanda rivojlangan quldorlik mavjud bo'lgan bo'lsa, yarım orolning shimoliy qismida joylashgan shaharlarda endigina quldorlik munosabatlari kurtak otmoqda edi. Sahrolarda ko'chmanchi chorvachilik bilan hayot kechirayotgan Arab kabilelari esa hatto patriarxal urug'chilik tizimini yemirilishini demek boshdan kechirayotgandi. Demek Orta Asiya'ya Araplar yürüyüş uyuşturadı ve bizim halklarımızda maddi, manevi madaniyatımızı toptaydı. Bu hudutlarda Araplarga karşı bir qancha işte, halk hareketleri, qo'zg'olonlar bo'lib o'tadi. Cümleden 720-ci, 722-ci yıllarda Sodiyona'da Gurak ve Divaş dedi başçılığıda. 725, 729-ci yıllarda Samarkand, Buxoro, Xitolon, Toxoriston ve Sog'da qo'zg'olonlar bo'lib o'tadi. 747-ci, 750-ci yıllarda Xurasan ve Moravianxohirda Abu Muslim bo'yicha boshchiligida, demak, 769, 783-ci yıllarda Muqanna boshchiligida, 806-ci, 810-ci yıllarda Rafi ibn Lays boshchiligida Arablarga qarshi qo'zg'olonlar bo'lib o'tadi. Bu qo'zg'olonlarning asosiy sababi esa Arablar tomonidan joriy qilingan bir qancha soliqlar edi. Bu soliqlarning asosiy sini esa shu hosildan xiroj solig'i, islom dinini qabul qilmaganlardan esa bu yerda demak jizya soliqlari joriy etiladi. İslom dinining 5 asosiy farzi demak bular kalima-i shahodat, namoz, roza, zakot va haj hisoblanadi. Hurmatli talabalar, e'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.